Oy, xudo xohlasa, biz ham moshina olamiz. Bizda ham bo'ladi shu narsa desam. Типа Ishonmasdan. Ishonma, неуверенность bo'ladi odamda. Qayerdaman u derdilar. Keyin jahlim chiqib ketadi. Odam qilgan ish odam qiladi, oy, siz единственный mani поддержка msiz. Sizdan xudo xohlasa, o'g'lim deng, bo'ldi, bunaqa ishonchsizlik bildirmang, man bittagina o'g'lingizmanu deb rosa jahlim chiqadi oyimga. Chunki erkatoyman, oyimga mana shunaqa erkaligimni ko'rdim. Siz хотя бы mani поддерживать qiling san. Undan keyin qilgan поддержка lari ham уже mani jahlimni chiqarib yuborardi. Nimaga man so'rayapman sizdan? Siz onasiz-ku, siz o'g'lingizga bo'ladi san. Ishongin. Ota-ona ishonsa bo'ldi u. Duo qo'yishsa, misol uchun, har kuni uydan chiqib ketayotganda olmanmi duolarni, уверен chiqib ketaman.